Бухарский самбуса это. Вот, вот. Mana bola. Ey, молодец, молодец. Qanzaq. Mana ko'zi духовка da qo'ydi. Вот, молодец. Через 20 минут. 20 минут, а? Вот через 20 минут hozir у него самбуса готов будет. Pishiradi hozir. 20 minutda pishiradi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10, 11, 12 ta. 12 ta pishdi уже, 12 ta. Молодец, aka. Yo'q, духовка. Yo'q, духовка da. Keyin Ha, gapiring qanaqa hisoblarga? Gapiring, gapiring oxir. Siz qilasiz, men qilmayman-ku. Siz baho bering-da. Ha? Men baho berdim, o'qi yaxshi zo'r-ku, ana u oldi men bir samsa. Вообще zo'r, zo'r, молодец. Ana u nima bo'ldi u? Kres kres qildi, nima qildi? Nima? Ho, mana. Kres bilasizda. Uni холодильник da olding, ha? Морозильник ka qo'ygan. Морозильник da qo'yding, keyin oldin, ha? O, молодец. Почему aka морозильник da qo'yding? Masla okey, masla. Ha? Masla Ha. surtiladi xamir ham. Aha. Shu unaqa bo'lgan. Qotish kerak. U krem olib turinglar, u kishi maqtay turadi. Endi klient bilan suhbat qilingda, klient bilan. U ha, kerakmi? Kerakmi? Ha, nima degan? Gapiring, ichida Yo'q, qolib yo'q. ketmadimi? Yo'q, bu gap aytaman o'zi. Bo'lmaydi, yo'q. Нормально, нормально. Просто uni ular so'radim. Mana u tayyor-ku, ana u taki qilding-ku. Вот. Yo'q, yo'q. Bering. Ha, yo'q, yo'q. Ana u zo'r bo'ldi-da, поэтому men. Ana ku samsa jura pishdi, inamo Xudo nasib qilsa. Ham bismillah mekунем, ҳар тарафа кишам хеле хуб хешта боша. Думаю, ҳеч надора ира. Bismillah. Вообще Вообще zo'r. Ну, вкусно. Бамаза. Салат шам не ҷой бобурман, салат шамма. Лакин гаҳ ки чихелам бача самсара мехӯрам, молодец. Ха, меҳнат кард бораи худаш, бош шава. Мехӯрам. Бачаҳои мо мегарданд бозор ва бозор, санга бихӯранд одам бозор.